Assalomu alaykum. Bizning kompaniya 8 yil bo'lyapti. Shaffof, hech bir insonni norizo qilmasdan ishlab kelyapti. Har kuni 150, 450 dollargacha topishingiz mumkin. Ya'ni sizning odam chaqirishingizga qaraydi. Odamda xohlang 1 soatda ichida 4 ta odamni chaqiring, sizga 450 dollar tushadi. Xohlang bir kunda chaqiring, xohlang bir oyda chaqiring. Bizning kompaniyada ribo, sudxo'rlikka umuman yaqinlashmaydi. Piramida degan narsaga umuman yaqinlashmaydi. Лохотрон degan narsalarga umuman yaqinlashmaydi. Aldov degan narsaning o'zi yo'q. Marhamat, bizning kompaniyaga kirish bepul. Bilib, ko'rib, haqqoniyligiga ishonch hosil qilib, keyingina qaror qabul qilib, keyingina bizning kompaniyadan biznes joy sotib olasiz. Ungacha ishonishingiz uchun hamma imkoniyatlar yaratilgan. Qiziqmi? Marhamat. Mening profilimda telefon raqamim, Telegram личка m bor. Men bilan bog'laning yoki kommentariyada plyus belgisini qoldiring, men o'zim sizga yozaman. Marhamat.